Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Sizlar bilan usta Shuhratbek. Agar kanalimizni ko'rib turgan bo'lsangiz, Tunakafon eng arzoni bizda degan kanalni kuzatib bormoqdasiz. Bu joyimizni 25 kun avval, adashmasam, bitmagan holatini kanalimizga qo'ygandik. Mana, Xudo xolasa, bugun tugash jarayonidamiz. Xudo xolasa, bugun tugadi. Bu joylarimiz tashqari tomonlarimiz, ko'cha tomonlarimizda 90 gradusli karniz qo'yganmiz. Oq rangga мокрый rang ishlatilgan bu joylarda. Bu joyimiz esa darvozadan chiqish ko'cha tomonimiz, tashqari tomonimiz. Bu joyimizga kichkina rombi emas, katta rombi qo'yib berganmiz. Bu joyimiz Novo. Bu darvozaxonamiz, kirishimiz, darvozadan kirganda shunaqa ko'rinishda, go'zal holatda bitgan, Xudo xolasa. Bu joyimizga haligi trenddagi MD fasonimizni tunaka qo'yilgan varianti bo'lgan bu joyimizda. Chekasi bu tunaka, мокрый и Novoyimiz. Bu joyimizga 2,5 metrli kosmosdan 2 dona qo'yib berganmiz. Bu tepada kichkina ko'ringan bilan, lekin buni diagonali 2,5, bu chekkadan bu chekkaga. Bu joyimizga 2 metrli kosmosimizdan 1 dona qo'yib berganmiz. Hamma tomonlama, hamma fasonimiz, darvozaxonalarimiz bir xil fasonda bo'lgan. Bu joyimiz chiqish, лестница dan uyga kirib ketadigan tepa tomoni. Bunaqa joylarni bir xilda qilib olib o'tkazsa bo'ladi. Просто xunuk bo'lib qolgani uchun anaqa ko'ribcha yasab qo'yamiz. Novolar tagiga shunday tushib qoladi. Bu tomonlarimiz shapka, darvozaxonani bu tomoni shapkamiz, mana ko'riblarimizni tay tomonlari bir xilda bo'lgan. Bu tomondan kelgani, nariyoqdan, bu yoqdan. Bu tomonimiz shapka tomonimiz. O'ta skromniy, chiroyli fasonimiz bo'lgan bu joyga. Bu darvozaxonamizni bu duvoldan bu yerda barka bo'lgan firmamizgacha 570 bo'lgan. Endi uzunasiga 11.20 mi, 11.70 mi bo'lgan bu joyimiz. Chiroyli holatda bo'lgan. Bu tomonimiz ham bor. Bu tomonimiz orqa tomonga o'tib ketadigan joyimiz. Novo shaxmat qilib chiroyli qilib qo'yib berganmiz. Agar sizga ham xonadoningizga shunaqa chiroyli holatda tunakafon xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ekranga raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Hozirgi kunda 2025-yil 11-iyunda olinayotgan videomiz. Hozirgi kunda 120 mingdan 140 ming so'mgacha listimizni hisobida, listimizni qalin yubkasiga qarab summamiz belgilanadi. Bemalol murojaat qilaverasizlar, men o'zim usta. O'z qo'llarimiz bilan qilganmiz.